Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muddingiz kanal obunachilari. Hurmatli obunachilar, yemga tayyor va yeb turgan variantdan buqalarni ko'raylik degan akalarimiz bo'lsa, sizlar uchun maxsus video bo'ladi akalar. Xudo xolasa juma aksiyasi hamma bonusi ichida qilib, Andijon viloyati, Andijon tumani Ayrilish mahallasidan ukalarimiz Hoji Akbar Muhammad Savdolarning mini fermalaridan sizlar uchun bir foydali video qilib berishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, bugun 26 sentyabr bo'ldi, hafta kuniga ko'rib turganlar juma. Inshaalloh juma ayyomida hammamizga kun barakali bo'lsin. Niyat qilganlar Xudo xolasa niyatdan yaxshisiga yetib, buqa olaman degan akalarimiz ham buqalarni gullarini olsin Xudo xolasa. Mana sizlar uchun buqalarni gullarini topib qo'yganmiz. Kimgadir qiziq bo'lsa akalar, narx-navoga e'tibor beringlar, sifatga e'tibor beringlar, bo'yinlarga e'tibor beringlar. Xohlang onlayn savdo qiling, xohlang akalar ustida savdo qilasizlar. Tayinli qancha bo'lib qoldi? Qani? Assalomu alaykum. Keling Muddin aka, charchamayapsizmi? Jimsiz? Sizlar yaxshimi? Ha, rahmat aka, ayyomlar bilan. Rahmat. Tayyorlab seyashga ekanda buni, aka? Ha, hozir ko'rsatib foydalanib turibmiz, xudo xolasa jala qilamiz inshaalloh aka. Gap yo'q. Akalar, mo'ljalimiz ayrilishdi. Zilol oshxonani yoniga kelib telefon qilasizlar, o'zlari kutib oladi. Bugun mollar bugun ko'payibdi, xudo xolasa. 20 taga yetiz olmasa ekan. 20 taga va'da berdik, endi 14 ta bo'lib qoldi aka, xudo xolasa. O'sish bor. Hay aka, harakatimiz bor. Hozirda akalar, bugun xudo xolasa o'sish bor. Bugun doimgidek oralardan ko'rsataylik, ma'lumotini beraylik, keyin sekin savdosini qilamiz. Nima deysiz? Ha, xudo xolasa mana aka. Molni lekin akalar mana salkam bir 500 kilo atrofida shekilli o'zi ham. Juda katta narsa akalar. Yarim tonna degani 500 kilo og'izga osondir-ku, lekin yarim tonlaning narsa chiqadi, hozir ko'rasizlar. Do'stimiz Obbozdan ham mana shu yerda. Hay jonivor. Akalar, buqani holatini ko'ringlar. Bo'ylari taxminiy 140 da atrofida, kichkina narsa emas, kilolari 500 kilo plus minus atrofida. Kattaligini qaranglar. Xudo xolasa 2-2,5 oyda so'yaradigan aka. Bo'zak mehnatini qilib qo'ygan. Yo'q, yuragi bor aka. Yo'q, bo'zak ekan. Ho, shaqini ko'rib, aka yuragi bor deb o'yladim. Hozir ko'ryapman-da, bashara bo'zak beryapti, shaqi 2 yasharni beryapti-da. Mana jonivor. Muhammad Sodiq. Basma endi bir-biringlarga atvet. Kimniki zo'r ekan deb. Bo'yinlar akalar ikkovi ham zo'r, xudo xolasa yorishga kelgan. Bu ham menimcha bo'zak. Lekin bo'zak holatiga 500 kilo, 450 kilo atrofidagi narsalar endi mashalloh deyish kerak-da, buni qilgan mehnatiga dehqon uchun ham. Bularni bir gapga olish oson bo'lmayapti, Muddin aka. Endi hammasini bitta savdo qilib olinganda bu qoladi aka. Akalar bitta dehqonnikiga kirib hammasini yetalab chiqqan joyi yo'q. Yoqdan bu yoqdan qilishib iloji boricha haligi saralanib kelgan molni ichida saralab ketyapti. Doim aytyapsiz. Aytyapman, jon aka. Men tanlab olib kelaman. Mendan tanlab olishsin aka. Bu qoladi, ko'ryapsiz, xudo xolasa. Oyoq qo'li, uzun cho'zaligi, formalari aka. Ha, yeb ichsani kelsa aka, menga ko'rsatib qo'yiladi aka. Silos kepaguncha onlayn olsa borib, yeb ichsa olib qolaveradi. Yesa ular aka. Xudo xolasa. Yashurga dermatikga javob yo'q, qolgan xudo xolasa hamma yo'g'iga javob inshaalloh. Akalar garantiyasi bor. Bo'lsa bizniki. Omma zotga ham zo'r tushadigan narsa ekan. Bo'zak bo'lsa 500 kilo bo'lsa akalar, ertaga bundan qanaqa zotlar chiqadi? Katta sigirlar, semental gashteklar bo'lsa, olinglar, qo'shinglar mana, gibridlashtiringlar. Mollarni qaranglar. Xo'p, ko'rsataveramiz yana. Hasinachi aka. Kecha oralatib ketavering, oralardan xudo xolasa 5-4 ta ko'rsatamiz. Ha jonivor. Bular mana bir-birini yopib turibdi-da, Muddin aka. Ha, yerda ko'rsatmaydi. Yerimiz joyimiz endi xudo xolasa. Seshkani ham o'zi ham aynak qilib qo'yishgan ekan-da. Hon qarang jonivorni. Bu qaranglar akalar. Sifatni qaranglar. Ona turuvi ham ha, abdenni pul akalar bular. Mana akalar. Bo'yinga e'tibor beringlar. Jingalakdan demidinglar? Mana. Ha aka. Ke. Bu ham bo'zak shekliga. Lekin bu ham bir 450 kilo atrofida katta narsa. Tabatavering. Sho'xligi tutib qolmasin. Super.
Mana jonivor. Yo'lbars so'rayotgandingizmi Muhiddin aka mendan? Yo'lbars. Uka o'rtaga qo'yibsiz o'zingmi? Siz gapiramikin desam, kutdim, gapirmadingiz, mana o'zim ham chiqyapman. Qani bizni ham hurmatimiz bormikan, olib chiqamikin yo'lbarsini deb turuvdik-da. Keldim. Akalar tish buzgan, xudo Ha, xolasa. keyingisini ham ko'rsataylik-da. Bo'ladi, olib chiqinglar. Greenford ham bor ekan akalar. Mana endi отдельный mavzu, buni qaranglar. Turishni qarang, turishda. Nariyoq qara, nariyoq. Sal nayoqqa Bu yuring. nega siz istayapti? Nariyoqda bu. Bo'ldi. Voy. Bo'ldi. Ay jonivor, bu qaranglar, kattaligini qaranglar akalar. Zo'r. Ana jonivor. Yaxshi buqa ekan, xudo xolasa. Go'zal. Xohlang akalar, yo'lbarsidan, xohlang Greenfordidan boqaman deganlarga. Mana jonivor, oyog'i baquvvatligini qarang. Tuyoq, toy-tuyoq degani mana shu bo'ladimi endi? He, aka. Qani, mana shu yoqqa qarab ol-da. Mana shu yoqda ishi bor shekilli-da. Bu to'g'ri turibganda, quyoshga qarama-qarshi quyoshdan teskari olyapsan. Mana ol degan ekanda bu fonga. Jonivor. Voh, bu yomon turdi. Endi turdi bu. Akalar, Yo'lbars ustozlariga jo'natib qo'yish orada aka. qiziqqan. To'rtburchak. Kvadratga sog'laverasizlar borganda akalar. Ha, rostdan to'rtburchak ekan mana. Ha, buqani ko'ryapsiz, xudo xolasa. Chaman aka. Albatta o'ylayman. Akalar, nasl haqida ham gaplashaylik deganlarga Greenford haqida gaplashamiz. Mana hozirlar patsoslardan olyapsizlar, ko'chatlardan olyapsizlar. Kelajagi. Ha, dedi. Siz 5-4 oy baqqaningizdan keyin qanaqa bo'ladi degan akalarimizga mana Greenford qo'lishi. Akalar yog'li olib ketadi degan akalarimiz mana shu buqani ko'rib qo'yadi mana. Xudo xolasa o'ta yoqsiz, chiroyli semtirgan dehqonam. Ha. Qorinni ko'ringlar. Hamma molni yemoq-ichmoq, xudo xolasa garantiyalik. Ha, behijolat aka. Yemasa, ichmasa aybi bu bizniki aybi bo'lsa. Desa ham deb qo'ying-da. Xudo xolasa behijolat buqalar o'zi holatini ko'ryapsiz, buqalarda aka. Mollar zo'r. Qanday yemasa, ichmasa bu qonni ham bunaqa turmaydi-ku aka. Bugun endi ancha bir qiyin bo'ladi tanlov obunachilarga. Ha aka. Sababi hammasi zo'r. Siz aytgandek, sarasini ichidan saralanib qolibdi-da. Tanlab olaversan aka, men aytyapman-ku. Biz tanlab yig'dik, mana xudo xolasa imkoniyat qadar aka. Endi ular ham tanlab yig'sin. Bizdan olaman, mana tanlab olsan aka. 14 ta buqa bor. Xohlaganini tanlasan aka. Mana bu tomoni endi sal cho'g'i kichikroq bo'lgan variantlari. Xudo xolasa katta kichik hammasiga savdosini qilamiz. Mana jonim. Machakadan ham tanlab ko'rsataylik a? Ha, mana aka, menga elimni tortib qo'yaman, ko'rib turasiz. Machaga tortingchi. Eng kichkinasi nima edi deganiga, hozir chiqib o'tirganlarga. Eng kichkina mol akalar mana shu bo'ladi mana. Mana shu kichkina mol bozorda o'ziga normalniy mollardan-da, to'g'rimi? Ha. Uzunligini qarang, jonivordi, Muhiddin aka. Buqa lekin go'zal, xudo xolasa akalar. Yeb ichi, oyoq qo'llari hamma yo'g'i zo'r buqani aka. Polvon, uzunligi. Qanaqayna zo'r bo'libdi mol. Xotin shu narsa, qirg'iz buqa mana aka, quloqlari kesik aka. Lekin yangi tushgan emas, o'zimizda yozmoz turgan buqalarda aka. Qachonlardir kelib baqilayotgan molda. Xudo xolasa. Mana egizi, mana ikkovi o'zi biriga bir ekan, qarang-a. Yomon egiz ekanda bular. Kopiya ekan. Jonivor, abatoring. Akalar, yaxtirgan molingizni olib ketasiz. Xudo xolasa ishingiz bitadi bugun. Xo'p, 14 ta akalar. Bir qator orqalarini ko'rsatay. Endi xolis bahoda o'zingizlar berasizlar, narx aytiladi. Mana. Qaysi tomondan boshlaylik aka? Mana jonivor. Yo, bitta optim qilamiz. Keyin katta kichik, to'rtta 5 tasi bo'lsa, shunaqa qilib kelishaveramiz bizga. Men bir qator ko'rsatib olaydi. Ammo bo'yinlariga e'tibor beringlar. Rosa baqiryapman deb o'ylayapti endi, ha? Baland baqiryapman deb o'ylayapti hozir. O'zini o'zi xursand qilib. Go'zalligini qarang, go'zalligi uchun o'ramlayapti jonivor. Mana jonivor. Mana endi bu yog'i. Отдельный mavzu keldi. Dollar mana. Mana jonivor, bo'yinni qaranglar. Xo'p, ukam 14 boshda, bir joyda tars deganiga. Ko'pmas ekan. Xudo xolasa qolmabsiz aka. Endi imkoniyat qadar mana olib keldik aka, chiroyli qilib. Xudo xolasa aka. Bugun xudo xolasa mana juma ayyomiga yengil qilib chiqaramiz aka. Xo'p. Xudo xolasa narxini eshitib, aka bir ketni bosib telefon qilishadi, xudo xolasa aka. Qani? Alloh bozor. Uyligidagi narxi zo'r chiqsa. Aka 26,5 ham demayman aka. Xo'p. 26 ham demayman aka. O demayman. Aytaymi mana aka, qarang sizga aka.
Qolganga sotganga Alloh barakotli qilsin. Bugun jumayamda turibmiz aka. Oldi qochdi gap yo'q aka. 25,5 million so'm ustiga uka sen uchun yurdim desam, 100 ming so'm, 200 ming so'm Alloh barakasini bersin. Bor baraka. Jumani hurmatidan bera olmaysam, yurmasam desa nima deysiz? Yo'q, bera olmayman aka, deysizmi? 26 ga xayri qilib beraman deb aka 200 ming men so'm savol berdim. Boshqa narsani gapirmang. Sotdingizmi? Aka, olganga sotganga Alloh barakotli qilsin aka. 14 oylik 25,5 million so'mdan shunday sanayman tarz desa aka, mana Alloh barakot bersin. Bor baraka aka. Qayerga doğru yetkazamiz? Aka, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Xohlagan yeriga. Murosa qilib aka. O'zbekiston bo'yicha akalar murosa qilasizlar. Vodiy bo'ylab doimgidek aka yetkazib berish bizda. Qolganini kelishamiz aka. 70 ga 30 50 ga 50 joyi bor, to'g'rimi? Murosaga qarab aka. Endi mollar bir tekisda emas, mana 500 kilodan Ko'rdingiz aka. 350 kilogacha deylik, taxminida endi, to'g'rimi? 500 kilodan 350 kilogacha bo'lsa, mana uni puliga narigi to'g'ri kelmaydi, narigini puliga bu to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun yaqin-yaqini aka, mana men qarang aka. Adeni ham aytib qo'yaramizmi? Juplab ham aytib qo'yaraman aka. Aka 30 million so'm demayman aka. 29 million so'm ustiga qo'shadi beraman aka. 470 kiloni ustida kelgan, 480 kilo deyman kamroq. Hali kilolariga ham xolasa libojada tortmay qo'yilaveradi. Xudo xolasa. Ha, tortganman, ko'rganman o'zim. Mana bukamizga aka mana bo'ladigan qilib aka 28 million so'm ustiga qo'shadi beramiz aka bunisiga. 29. Bunisiga aka 26,5 million so'm qo'shadi beramiz. 27,5 million so'm xayr ziynatini qilib beramiz aka. Mana aka 27 million so'm shunday kamini qilib beramiz aka. Hop. 26 million so'm kami bor aka. Mana aka 25,5 million so'm murosasini qilamiz aka. O, na. 25,5 million so'm kami bor aka mana. 25,5. Ha, 25,5 kami bor. 25 million ustiga qo'shadi kelishamiz aka. Endi mononga endi Modin aka o'z bilasizmi aka? Endi adeni mavzu qoldi o'rtada. Aka 400 kilo ustiga kelgan bu jonivor. Xudo xolasa. To'g'risida tortganman aka uni ham. Bitta yoraymi aka? Yorishga. 25,5 million so'm ziynatini. 26 deydi. Ya aka, bugun aka talaban bo'lsin bu qolar aka. Hammasi sotilsin inshaalloh aka. Sotamiz aka. Mana 5 oviga aka chiroyli bitta aytaymi aka? 1 2 3 4 5 ta kichkinasi qoldi deganiga 5 tasi bir. 5 oviga keling aka mana. Olganga sotganga Alloh barakotli qilsin. Xudo xolasa narxini eshitgan odam o'zi uka 5 ovni haddenlik qilib olaylik deb qolsin aka, xudo xolasa aka. 24 million so'mdan ketdi aka. Xayri ham bor. Vodiy bo'ylab. Xayri yo'q. Qachon xayri qilib bermadim. Xudo xolasa mana kelganki aka, murosa qilib kelishgan akalarimiz o'zi kommentariyaga yozsin aka. Bu bola aytganiga sotadi desin aka. Mana aka. Mozotmay qo'raman. 300 ming emas, 500 ming so'mdan kamiga beraman aka. O'sha aytganiga sotdi desa aka, mana xudo xolasa. Ketdi akalar, xudo xolasa. Endi eng arzon molimiz nech pul bo'ladi mashunda? Misol, mana shu bir dona deylik. Aka 22,5 million so'm ustiga qo'shadi beraman aka. 22,5 million so'mdan 29 milliongadir. Ha, eng arzoni nech pul degan. Endi bu ham bitta, xolos aka, Modin aka ketaveradi mana. 23 million so'm, ha, bu yog'i ketaveradi o'zi. 500 ming narxi 500 ming so'm bir-biriga, 500 ming 1 million qilib bu yog'i sekin-sekin ketaveradi-da. Bo'y bastiga narxiga qarab terilgan bu qo'la aka. Xudo xolasa. Endi akalar molni sifatiga, oyoq qo'liga e'tibor bersin, ha? Xudo xolasa kelishsa aka, kelishsa ko'radi, mana yurgizib, yedirgizib, ichirgizib ko'rib oladi aka. Aytayapman-ku, yeb ichishiga, salomatligiga javob, yashurga, dermatga javob yo'q, xudo xolasa qolgan joylariga javob aka, inshaalloh. Akalar bitta olgan odamga ham, bitta olgan odamga ham dastlabki qilib beriladi aka, bilasiz. Xudo xolasa. Xo'p, endi bugunga mana shu. Ha, bugunga endi xudo xolasa 14 dona bukamiz bor aka. Qolganiga telefon qilishaveradi. Ha, qolganiga xudo xolasa telefon qilinaveradi aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, kelaverasizlar. Optimiga ham, donaga ham sotiladi. Uligiga ham, uligida akalar. Narxga e'tibor beringlar. Xo'p, pasos molni ham 22 million, 23 million chiqaryapmiz. Chetdan keldi deb. Lekin oxirgi paytda mana unaqa buni buncha qilib olishni o'zi ham bo'lmaydi, to'g'rimi uka? Aka, endi bunga dekonlar o'zi aka 3-4 oydan mehnat qilgan Modin aka bu qoladi. Hech bo'lmasa. Ha, hech bo'lmasa. 3-4 oydan mehnat qilingan bu qoladi. Endi ozgina joyi qolgan aka. Ichida aka 2 oydan aka 5 oyga davr baqiladigan bor. Tayyor bo'ladi. Ko'prog'i aka 3 oyda tayyor bo'ladi bu qoladi. O'zingiz ko'ryapsiz mana xudo xolasa aka. Akalar kelaverasizlar. Rahmat hammaga.